ushbu darsimizda sana va vaqtlar bilan ishlashni ko'rib chiqamiz demak keling bu yerdan yangi fayl hosil qilaylik date piy bo'la qolsin sana bilan ishlash uchun demak uh, date time biblиotekasini demak faylimizga qo'shib olishimiz kerak bo'ladi demak from date time klassdan demak import qilamiz date time demak klassini dat timef faylidan demak date time klassini import qilib olamiz demak hozirgi sanav vaqtni olishimiz uchun demak date time funksiyasining dat time klassini uh, now funksiyasi mavjud demak nou funksiyasini chaqiramiz va print qilib ko'ramiz d o'zgaruvchisini va bu yerga debax ham qo'yib qo'yamiz f 5 tugmasini bosadigan bo'lsak mana demak bu yerda d o'zgaruvchimizni ko'rishimiz mumkin format demak date time mana bunday demak u strukturaga ega ya'ni demak hozirgi vaqtni ko'rsatib turmoqda demak day fold hour va mikrosekundlar minut months hammasini demak bu yerda ko'rsatib chiqadi ya'ni year buni <much> ixtiyoriy birorta bizga qiymati kerak bo'ladigan bo'lsa masalan day kerak bo'ladigan bo'lsa d o'zgaruvchimizni yozib day propertiesini chaqiramiz ya'ni day on chaqiramiz va qayta ishga tushiradigan bo'lsak bizga demak o'sha day qiymati yani bizga işte, chop etildi bugungi sanamizni buni demak hozirgi sana vaqtni chiqarishimiz uchun keling misol uchun demak hozirgi sanamiz ikki ming yigirma ikki nol ikki nol ikki bo'ladigan bo'lsa mana shu qiymatni chop etishimiz uchun demak biz dasa birinchi year va chiziqchadan keyin demak monts va chiziqchadan keyin day kiritishimiz kerak bo'ladi demak bu yerda di nuqta yer qo'shilgan demak o'rtada bitta chiziqcha qo'shilgan di nuqta monts ya'ni oy qo'shilgan o'rtada yana bitta chiziqcha va qo'shilgan di nuqta day mana shu formatda chop etadigan bo'lsak natijani ko'ramiz demak bu yerda hozir xatolik yuzaga keldi ya'ni demak bizni year month daylarimiz demak int turida ya'ni butun son turida mana yani bu yerdan ham ko'rishingiz mumkin demak ular butun son string emas shuning uchun ularni butunga o'zgartirib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun stringga o'zgartirib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun str funksiyasidan foydalanamiz har birini demak str funksiyasini ichiga olamiz va dasturni qaytadan ishga tushirib yuboramiz mana ko'rib turganingizdek demak bu yerda bizni ko'rsatib o'tilgan formatimizda chop etildi hozir mana shu turishda demak deni o'zini ham chop etib ko'rishimiz mumkin deni o'zini chop etadigan bo'lsak demak mana bunday formatda demak bizga chop etib ko'rsatib berilmoqda demak hozirgi sanamiz faqat bu yerda e'tibor bering bu yerda mikro sekundlargacha ko'rsatib beradi mana bu mikrosekundimiz bu yerda demak soat minut sekund va mana bu mikrosekund mana bu kunlarimiz mana shunday formatda ekranga chiqaradi demak buni iso formatda ham chop etishimiz mumkin bu yerda iso format funksiyasini ishga tushirib yuboradigan bo'lsak demak iso formatda bizga vaqtni chop etib ko'rsatib beradi demak hozirgi defaultni demak iso format mana bu ko'rinishda faqatgina o'rtasida mana t belgisi mavjud demak mana shu iso format hisoblanadi demak biz ixtiyoriy o'zimiz xohlagan formatda chiqarib olishimiz uchun demak di nuqta strf time funksiyamiz mavjud str str f time funksiyamiz mavjud demak mana bu funksiyani ichiga demak biz qanday formatda chiqarmoqchiligimizni kiritishimiz kerak bo'ladi bu yerda format turlarini mana, man e, yer mana bu yerdan ko'rishingiz mumkin demak bu yerda Python dates bo'limidan va mana bu yerda jadvali mavjud qanday demak formatni chiqarishimiz mana bu yerda demak qanday yozilishi va bu yerda qanday ekranga chiqarilishi demak keling biz boya birinchi chiqarib ko'rgan formatimizni chiqarib ko'raylik demak birinchi yer chiqarishimiz kerak bo'ladi mana bu demak yer buni nusxalaymiz va bu yerga qo'yamiz va chiziqcha bundan keyin demak monse chiqarishimiz kerak bo'ladi monse demak mana bu formatda demak mana yani, mana bu formatda kichik m foizdan keyin kichik m harfi bilan yozilar ekan va keyin esa day chiqarishimiz kerak demak mana day day demek, mana bu formatda chiqadi mana demak ana endi dasturimizni ishga tushirib ko'ramiz mana ko'rib turganingizdek demak bizga faqatgina demak sanani o'zini bizga chop etib ko'rsatib bermoqda dasturimiz mana bu yerda demak xohlagan e, formatda biz faqatgina hozir year month daydan foydalandik ya'ni yil oy kundan foydalandik bundan tashqari o'sha faqatgina soatni o'zini ham chiqarishimiz mumkin mana hour soatni o'zini chiqarish bu yerda yoki mana bbunaqa formatda chiqarishimiz mumkin pm yoki utc time zonani chiqarishimiz mumkin va hokazo bu yerda harma demak formatlarimiz mavjud shu formatlardan biz ixtiyoriy mana bunday matn ko'rinishida biz yozib olishimiz mumkin biz hozir chiziqcha bilan belgiladik misol uchun mana bunday formatda ham berishimiz mumkin masalan di nuqta demak foiz month nuqta demak foiz yer katta yer va mana shuni ham ishlatib i̇şte ko'radigan bo'lsak mana mana bu formatda ham demak chiqarib ko'rishimiz mumkin ekan ixtiyoriy formatni bu yerdan yasab olishimiz mumkin